Aliyacan, bitti Nilüfar da etmiyor, yeni düşüyor ki. Tamam, işte. Nilüfar da etkimi yok etti, lakin. İşte, yani o muhlisler açan, bitti çöktü Nilüfar da etkiliyor. Dostlar, bu qoşuq canlı icra bo'lgandi. Buni uchun dağıtdan bağdan ishlab qilib, ustob tomosha qilish uchun zerikarli bo'lmaslik uchun xuddi shunga qilib qo'ldan kelgancha harakat qildik. Bittalar kommentariy yozib qoldirasizlar va opisaniyada kommentariyada Olimjon Jurayev kanalini o'tish uchun silka bor do'stlar. O'tib, Rustamaldan salom qo'ysalar, juda xursand bo'lardim. Olimjon aka o'zining kanalida hozirda do'stim degan qo'shiqni ustida ishlashyapti. Xudo xolasa uni ham chiqaramiz do'stlar. Olimjon aka kanalida ketaman.